Patpishklar ayolingizga qozonni jinnisidan olib bersangiz, o'shanda ovqatingiz mazali chiqadi. Kukmara brendi kim biladi? Xuddi shu brendga o'xshab, qozonni yorug'roq shinni chiqarib qo'yishgan. Bu qozonning oti Uzmara bo'ladi. Sifatigacha muah duvorasi va shu gap bo'lishi mumkin emas. Uzoq yil xizmatingizni qiladi. Men ovozdan ham bilsangiz bo'ladi, originalligini. Chet davlatli qozonlari bor, sizlar sifatli, zo'r deb o'ylaysizlar-da, lekin o'zimizda ham shunaqa qozonlar chiqyapti. O'sha kukmarani originali bilanchi birga bir tashlashib qo'yadi. 5 litrligi bor, 6 litrligi bor, 8 litrligi bor. Ayolingizga podarkani jinnisi bo'ladi. Xolasizlar, mana bunaqa dizayndagi qozonlar ham bor. Teglarini ko'rasam, osh damlashga vaqti zo'r-da. Agar kimga qiziqsa, O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish bor. Past nomerli telefon qo'rasi zakaz berish uchun tez silkiga bosinglar.